Assalomu alaykum hammaga. Sizlar bilan yana Rustam Egamberdiyev. Avvalgi darsimizda sizlar bilan bir dona svetodiodni yoqib o'chirishni o'rgangan edik. Ana endi bugun nima o'rganamiz? Bugun nima ish qilamiz deb kutib o'tirgan bo'lsangiz kerak. Bugun biz sizlar bilan bir nechta svetodiodlarni boshqarishni, hattoki svetoforning dasturini tuzishni ham ko'rib chiqamiz. Tayyormisizlar? Bo'lmasa boshladik. Svetodiodlarimizni Arduino'ga quyidagicha ulaymiz. Svetodiodlarimizning minus oyoqchalariga Arduino'ning GND oyoqchasidan sim ulaymiz. E'tibor bergan bo'lsangiz, men GND ga ulagan simimni maketni platamizning gorizontal ulangan liniyasiga ulab qo'ydim. Va shunda 3ta svetodiodimiz ham bir dona GND bilan ishlaydi. Svetodiodlarning plus oyog'iga esa Arduino'dan alohida pin oyoqchalar ulab chiqdim. Ya'ni qizil svetodiod uchun Arduino'dan ikkinchi oyoqchani ajratdim. Sariq rangli svetodiodimiz uchun uchinchi oyoqcha, yashil rangli svetodiodimiz uchun to'rtinchi oyoqchani ajratib chiqdim. Agar hammaga tushunarli bo'lsa, hamma shu ko'rinishda svetodiodlarni ulasin. Yoki o'zingizga qulay bo'lgan pinlardan ham foydalansangiz bo'ladi. Xo'sh, hamma Arduino dasturini ochib oldimi? Bo'lmasam, kod yozishni boshlaymiz. Birinchi navbatda svetodiodlarimiz ulangan oyoqlarni e'lon qilib chiqishimiz kerak bo'ladi. Men svetodiodlarni 2-chi, 3-chi va 4-chi oyoqchalarga uladim. Ana endi bevosita kod yozishni boshlaymiz. Men birinchi svetodiodimni yoqib o'chirishim kerak bo'ladi. Uni yonish vaqti 1 sekund va birinchi svetodiodimni o'chirish uchun kod yozaman. Birinchi svetodiodning o'chish vaqti ham 1 sekund qilib belgilaymiz. Ana endi qolgan svetodiodlar uchun men buni ko'chirib olaman va raqamlarni ulagan oyoqchalarimga mos ravishda o'zgartirib chiqaman. 3 4 Mana bizning dasturimiz tayyor bo'ldi. Buni endi biz Arduino'ga yuklaymiz. Undan oldin Toolsdan portni tanlab olish kerak bo'ladi. Esingizdan chiqmasin. Va mana endi dasturni Arduino'ga yuklayman. Buni o'zim uchun saqlayman qilib qo'yaman. Va dastur Arduino'ga yuklanmoqda. Mana dastur Arduino'ga yuklanib ham bo'ldi. Sizda ham bo'ldimi? Natija qanday? Mana bir vaqtning o'zida 3ta svetodiodni yoqib o'chirishni ham o'rganib oldik. Ana endi keyingi qiladigan ishimiz svetofor yasash. Xo'sh, hammada 3ta svetodiodning birin-ketin yonib o'chishi o'xshadimi? Unday bo'lsa juda ham yaxshi. Ana endi sizlar bilan svetofor uchun dastur yozamiz. Va men uni allaqachon tayyor holga keltirib qo'ydim. Demak, sizlarga uni tushuntirib o'taman. Men birinchi navbatda belgilash kiritib oldim. Ya'ni o'zim uchun. Ikkinchi oyoqcha menda qizil svetodiod, uchinchi oyoqcha menda sariq svetodiod, to'rtinchi oyoqcha esa menda yashil svetodiodga ulangan. Ana endi men birinchi navbatda qizil svetodiodni yoqdim.
U 2 saniye davomida yoqib turdi. Undan so'ng sariq svetodiodni yoqdi. E'tibor qiling, men qizil svetodiodni o'chirganim yo'q. Va sariq svetodiod bilan qizil svetodiod birgalikda 1 soniya yonib turdi. 1 soniyadan so'ng qizil va sariq svetodiodlar menda o'chdi va bir vaqtning o'zida yashil svetodiod yondi. Yashil svetodiod 2 soniya davomida yoqib turdi. 2 soniyadan so'ng yashil svetodiodim o'chdi va bir vaqtda yana sariq svetodiodim yondi. Sariq svetodiod 1 soniya davomida yoqib turdi, undan so'ng sariq svetodiod ham o'chdi va dastur yana boshidan qizil svetodiodning yonishi bilan boshlanadi. Ana endi buni dasturga yuklab ko'ramiz. Mana oldin esa tools menyusidan komportni tekshirib olamiz. Menda komport to'g'ri turibdi. Ana endi dasturni yuklaymiz. Ana, hamma svetofor yasab bo'lgan bo'lsa kerak. Yasab bo'ldingizmi? Unda juda ham yaxshi. Hayotimizda ko'p uchratadigan svetoforning dasturini tuzishni ham o'rganib oldik. Bir ko'rinishdan bu juda murakkab narsaga o'xshaydi, lekin o'rgansangiz hamma narsaning iloji bor. Bugungi darsimiz shu joyda o'z nihoyasiga yetadi. Sizlar bilan keyingi darsga ko'rishguncha xayr deb qolaman.